Assalomu alaykum, Osiyo Xokkey kanali a'zolari. Sizlar bilan Joe House. Bugun video darsida o'sha pul to'laydigan botni vizlom qilishni o'rgatamiz. Qo'ldan kelgancha vizlom qilib ko'ramiz. Agar o'xshasa, sizlar ham kanalga do'stlaringiz taklif qilsanglar bo'ldi. Masalan, hozir shu bot to'laydi deyishyapti. Sinab ko'ramiz, hozir botni vizlom qilamiz. Xo'sh, tasdiqlash tugmasini bosamiz. Kanalga a'zo bo'lgandan keyin telefon raqam jo'natamiz. Pul ishlashni bosamiz. Bitta do'stingiz uchun 200 so'mdan to'lanadi deyapti. Endi to'laydigan botni silkasini kapravat qilib olgandan keyin hozircha kanalga tashlab ko'ramiz bu narsani. Kanalga tashlab qo'ydim. Vaqtinchalik buni sinab ko'rish maqsadida botga kiramiz. Birinchi bo'lib hisobni ko'ramiz. Qani, hisobda qancha? 0 0 0. Taklif qilingan do'stlar ham pul soni ham 0. Xo'sh, unda buni profildan kirib start bosib shu vizlom qilishga harakat qilamiz. Start tugmasini o'sha botga kirib start tugmasini bosamiz. İnternet tezligi azgina pastlik qilyapti. Botga start bosdik. Kanallarga a'zo bo'lamiz albatta. Tasdiqlash tugmasini bosdik. Hozir internetni ochiramiz. İnternet o'chdi. İnternetni ochgandan keyin telefon raqamini jo'natamiz. Uch to'rt marta jo'natamiz. Qancha ko'p bo'lsa o'shuncha yaxshi. Endi sinab ko'ramiz hozir. Vizlom bo'lishi kerak. Xo'sh, endi internetni yoqamiz. Mana endi bu profildan kiramiz, hisobni tekshiramiz. Ko'rib turganingizda hozir bu yerda 4 so'm deyapti. Bitta do'stga taklif qilganimiz uchun. Hozir endi bu 100 so'm taqdim etyapti, lekin bu yerda 2 so'mdan deyilgan. Adminlarni nimasi bu? 1 2 3 4 5 4ta. 4ta garochi 4ta nima qilindi? Bitta nima orqali. Hozir endi bu kanalda reklama qilganim uchun bular bosishyapti. Kanaldan uzoqlashmanglar, sizlar bilan Johaus. 4 3 4 so'm bo'ldi. Znachi bu 4 so'm bo'lsa 4ta yutdikda hozir biz. Qancha ko'p tashsa shuncha foydasi bor bu narsani. Kanaldan uzoqlashmanglar. Osiyo Hacker kanali uchun maxsus Johaus tayyorladi bu video darsida. Kanaldan uzoqlashmanglar, do'stlaringizni ham taklif qilish esdan chiqmasin.